Yunusobod mahalle dasturi bo'yicha Chorasi mahallamizda 801 km asfalt rejalashtirilgan. Hozirda Navqiron, Chaqmoq, Shirinbuloq ko'chalari asfalt qilib bo'lindi. Yana Mehribon, Mahorat, Chamazor, Serquyosh, Chuvalach ko'chalari rejalashtirilmoqda hozir. Xudo xolasa bir yil oyini oxirigacha bu ko'chalarimizdan butun asfalt qimdan chiqaramiz. Shunda Cho'lachi mahallamizda asfalt bo'lmagan ko'chani o'zi qolmaydi. Xudo xolasa shu yil mustaqilligimiz bayramigacha hamma ko'chalarimiz asfalt bilan ta'minlangan bo'ladi. Jami 11 ta ko'chamiz bor. Shundan hozir 7 ta ko'chamiz asfalt bo'ladi. Hozir 3 tasi bo'ldi. Hozir 5 ta ko'chamiz asfalt qilish arafasidamiz. Tayyorgarlik ishlari ketmoqda. Hozircha 1560 metr hozir kungacha asfalt qilindi. Yana nimalar rejalashtirilgan? Hozir mana Obod mahalla dasturida mana hozir aloqa tizimini mana ko'rib turibsizlar, mana torttirib internet anaqasi yaxshi emas, mana hozir tortish ishlari boshlandi. Bu ko'chalarga mana tortib tayyorlab qo'yishdi. Yana qolgan ko'chalarimizni bu mayfay olib kirildi. Mana endi azgina qolgan ko'chalarimizga tortib bo'lgandan keyin buni ishga tushiramiz. Bundan tashqari mana suvimiz bo'yapti. Xudo xolasa yo'laklarimiz boshlash arafasidamiz. Elektr stalvalarimizni hozir 130 ta qadalib kabellar tortib bo'lingan. Endi 85 ta stalvamiz qoldi. Jami 235 ta stalva qadashimiz kerak edi. Hozir 85 tasi keladi. Mana shu oy oxirida rejalashtirilgan. Xudo xolasa uni ham 10 kun ichida uni ham tugatamiz. Eski yog'ochlar solanda almashtirilyapti. Hammas hozir zamonaviy kabel simlarga almashtirilyapti. Ko'chalarni yoritish masalasi. Yoritish masalasi mana hozir bitgan ko'chalarimizga dastur orqali chiroqlar o'rnatish boshlanadi. LED chiroqlari qo'yiladi hammasiga. Qaysi bir ko'cha mana hozir bu ko'chalar tayyor bo'ldimi? Endi bunga yaqin kunlarda olib kelib o'rnatib ketishadi. Endi ahvoli qanaqa? Ya albatta nega xursand bo'lmaydi. Endi hozir suv masalasi edi. Mana hozir suv masalalari ham amalga oshdi. Mana ishlar ketyapti. Yo'llar yaxshi emas edi. Mana endi chegara hududida, endi tumanning bir chegara hududida joylashgan bo'lsak ham, mana men hozir kelgan odamda xursand. Har bir ko'chamiz tekis, ravon. Aholimizga barcha xizmatga shu aholimizni qulaylikni yaratish prezidentimiz tomonidan ajratilgan har bir anaqa o'z vaqtida yetkazib borilyapti. Obod mahalla dasturida mahallamizda bu yil qilinadigan ishlarimiz 15 km toza suv ichimlik suvi tortiladi. Mehribon, Mahorat, Chamanzor, Serquyosh, Chuvalachi, Novoyi, Gulashnar ko'chalarimizga suv bilan ta'minlanadi. Xudo xolasa shu yil sentyabr oyigacha bu ishlar tugatiladi. 3 ta ko'chadan iborat bo'lib, hozirda 3 ta qazilib bo'lindi. Hozir trubalar yotqizish ishlari olib borilmoqda. Ishlar tugatilgandan keyin mahallamiz toza ichimlik suvi bilan 100% ta'minlanadi.